O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 17-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 429 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorga muvofiq amaldagi yo'l harakati qoidalariga elektromototsikl, skuter va individual harakatlanish vositalarida harakatlanish tartibini, ularning tushunchalarini hamda ushbu transport vositalari bilan bog'liq yo'l belgilarini kiritish, elektromototsikl, moped va skuterlarni boshqarish uchun yosh chegarasini hamda haydovchilik guvohnomasini olish talabini belgilash, avtomototransport vositalari va shahar elektr transport vositalari haydovchilarini tayyorlash hamda qayta tayyorlash yakuni bo'yicha ulardan birinchi tibbiy yordam ko'rsatish yuzasidan amaliy imtihonlar olishni tashkil etish, tez tibbiy yordam avtomobillari hamda elektromototsikl, moped va skuterlar uchun alohida farqlovchi ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilari joriy etilishi belgilandi. Shuningdek, ushbu qarorga muvofiq 2024-yil 1-dekabr sanasidan boshlab avtomototransport vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va ularga ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarini berish bilan bog'liq murojaatlarni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizlik xizmatining mobil ilovasi, rasmiy veb-sayti, call markazi yoki O'zbekiston Respublikasining yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yuborish va to'lovlarni onlayn tarzda amalga oshirish joriy etilishi belgilandi. Xaridorgir harf va raqamlar kombinatsiyasiga ega bo'lgan ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilaridan boshqa davlat raqam belgilari 2024-yil 1-avgust sanasidan boshlab yo'l harakati xavfsizlik xizmatining yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimidagi davlat raqam belgilari modulida avtomatik tarzda tasodifiy tanlash yo'li bilan beriladi. Mazkur 429 sonli qarorning ilovasida keltirilishicha, Vazirlar Mahkamasining 2007-yil 27-iyundagi 131 sonli qaroriga qo'shimchalar kiritilib, STY seriyali ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilari endilikda tez tibbiy yordam avtomobillariga berilishi belgilandi. Ushbu STY seriyali ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarining ko'rinishiga e'tibor bering. Ko'rib turganingizdek, hudud kodi yoziladigan qismi oq fondagisi hamda yashil fondagisi mavjud. Yashil fondagi davlat raqam belgisi tez tibbiy yordam elektromobillari hamda gibrid avtomobillarga berilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, mopedlar hamda skuterlar uchun ikki qatorli ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarining namunalari hamda O'zbekiston Respublikasida shaxsiy xizmat ishlari bo'yicha o'qish yoki turizm maqsadida doimiy yashaydigan yoki vaqtincha bo'ladigan xorijiy fuqarolarga va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga tegishli bo'lgan mototsikllar, elektromototsikllar, mopedlar va skuterlarga beriladigan ro'yxatdan o'tkazish davlat raqam belgilarining namunalari ham tasdiqlandi.